Az oylarda de kub cancalara mı demeden çıkardı? Ayollar kubları irlerden yani şuna kanka cirk işinde boş kasında şikayet kıladı. 20 bin gece doyum kupolli kıladı dedi. Yapamın yapıradı. Ayıplaydı beni hılkatımda dedi. Ay hala karış gereken de uzun zaman kani. Korunu şu dünyadan kalmış korunu bu kalması gerek. Ha uzun karış gerek. Ha zuhd düşünüş gerek. İrke hem çünkü elbette uzun çünkü yaşatken bu senin. Uz yiyip içip korunu kuyu alıp yiyin. Zuhdun yapırışı uyat ünge elbette. Lakin şu İrke hem şu işte kılıyorken bu. Hatını hem şuna takilif kısa. Şu bunun tüzelet hayat. Bismillahirrahmanirrahim. Kengisi al inkar ala man lam yezhad ani dunya dunyodan zohid bo'lmaganga inkor qilishlari sahobalar. Birinchidan shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning siyratlaridan keladi. Dunyoni inkor qilishliklari, Oysha radhiyallohu anhuga inkor qilishliklari. Bayhaqiy Oysha radhiyallohu anhodan rivoyat qiladilar. Meni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rib qoldilar. Men bir kunda ikki mahal ovqat yedim deydilar qarang. Shunda Rasululloh aytgan ekanlar, "Ey Oysha, sen qorningdan boshqa ishing seni quvontirmaydimi?" degan ekanlar. "Ama tuhibbina an yakuna laki shughlun illa jawfik." Seni qorningdan boshqa ishing bo'lishi seni suyuntirmaydimi? Ya'ni yana tushunarli qilsak, qorningdan boshqa g'aming yo'qmi deydi-ku. Ana shu gapda. Bu qanaqangi bir og'ir gap qarang aslida. Diqqat bilan bu gapni eshitib ko'ring o'zingiz. Sizga hoz bir kishi shunaqa desa qarang. Qorningdan boshqa g'aming yo'qmi sen desa? Qanaqa og'ir botadi sizga? Endi qarangki, shu narsani sizga Rasululloh aytsa. Endi qarangki, ayol kishi shuni eridan eshitsa. Qorningdan boshqa g'aming yo'qmi sen desa? Ana shu ayol ertaga taloq olaman deb talab qilib janjal qilishni boshlaydi. Taloqni bering, yeyishim ham sizga baloqdek ko'rinib ketyapti. Hech narsa yoqmaydi sizga. Nima demoqchisiz bu bilan? Semizsan demoqchimisiz meni? Ha, hokazo. Keyin borib odamlarga shunaqangi ko'pirtirib gapiradiki, ana shu gapingizni go'yoki siz shunaqangi baxil insonsiz, xotiningizni yeganini ko'ra olmaysiz, yesa uni yomon ko'rasiz, ana shunaqa qilib tasvirlaydi sizga. Uni eshitmagan maydagi qahramonlar ham voy bechora mazlum muslima, bu yomon odam ekan, qara yidirmay ekan xotinini, yesa yomon ko'rar ekan, gapirar ekan va hokazo. Endi agar bu erkakni o'zi ko'chada yeb ichib yurib, keyin xotiniga shunaqa desa, bunda tabiiy, bu yarashmaydi erkak odamga ham. Lekin erkak o'zi shunaqa yashashga harakat qilib, keyin xotiniga shunaqa deyotgan bo'lsa, yarashadi-da bu. Bu tomoni ham bor albatta. Holbuki oshonamiz nima qildilar qarang? Bir kunda ikki mahal ovqat yedilar. Hozir odamlar bir kunda uch mahal ovqat yeydi. Uch mahaldan tashqari ham yana qancha g'imir-g'imir qilib og'iz tinmaydi. Uni kavlab chuqalab yegan, buni yegan, o'tirsa tursa hamma narsani kavlab yeb yuradi. Mana shuning uchun ham keyin mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ayollarida qarang, qanaqangi bir yengillik bo'lgan. Oysha onamiz hali ifki hodisasida aytganlar-ku. Odamlar Oysha onamiz turgan havdajida ko'tarib ichida bor deb o'ylagan, ichida yo'q bo'lganlar holbuki. Shu darajada yengilliklaridan ichida bor yo'qliklari bilinmagan. Bu nima degani tasavvur qilyapsizmi? Masalan, 50 kilogram bo'lsa ham bir odam bir narsani ichida o'tirganda bilinadi, to'g'rimi? Odamlar borligi yo'qligi bilinmagan degan. Osh onamiz ichida bor yo'qligini bilmagan. Ichida bor deb o'ylab shunday ko'tarib qo'yishgan. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, "Al aklu fil yawmi marratayn min al israf." Bir kunda ikki mahal yeyish isrofdan degan ekanlar. Allohu akbar qarang. Endi bir kunda uch mahal yeysachi odam. Kimdir bidat aytishi mumkin. Axir mana ro'zada saharlik qilinglar deyilgan, iftorlik qilinglar deyilgan. O'sha ikki mahal emasmi? U og'iz ochib bir nimadir yeyish saharlikda ham bir xurma yeb qo'yishimda. Xurma yegan ular faqat, suv ichgan. Hozir bu yerda ovqatlanish gapirilyapti. Haqiqiy ovqat pishir kuydir. Ana shu nazarda tutilyapti. Ikki mahal bir kunda pishir kuydir qilib ovqat qilish isrof bu. Tongda masalan odam bir non uchta deydik-ku o'zimizda. Nonga bir masalan shirinlikka botirib yeng nonni, bir murabboga botirib yeysizmi, sutga botirib yeysizmi. Tongda nimadir shunaqa yeb qo'yasiz, bir choy bilan hozir non yeysiz bo'ldi. Keyin kechqurun yoki peshinda qachon bo'lsa ham bir mahal ovqat yeysiz bo'ldi. Ana shu haqiqiy ovqatlanish. Ammo ikki mahal ovqat ertalab masalan yog'li osh, kechqurunga keyin
Yana bitta yog'lik sho'rva masalan yoki dimlama hokazo. Pishinda yana bir nimani yeb olishadi. Ana shundan keyin kasallik ko'p, semirish, qorin qo'yish juda ham yomon bir narsada kelib chiqadi. Aytayaptilar, bir kunda ikki mahal ovqat yeyish isrofdan vallohu la yuhibbul musrifin. Alloh isrof qiluvchilarni yaxshi ko'rmaydi. Yana bir rivoyatda keladi, Targ'ib kitobida. Ey Oyisha, ittakhazti dunya batnaki aksar min aklati kulli yawmin sarafun. Ey Oyisha, sen dunyoni qorning qilib oldingmi? Bir kunda bir mahaldan ko'p ovqat yeyish bu isrof deganlar. Alloh la yuhibbul musrifin. Alloh esa isrof qiluvchilarni yaxshi ko'rmaydi. Ya'ni dunyoni qorning qilib oldingmi degani, ana shu dunyoga kelganda maqsading qorning bo'lib qoldimi endi deganlar. Shu dunyoga kelishdan g'ami qorni bo'lgan odamga dunyoni qorning qilib oldingmi deyiladi. Bilamiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam baxil bo'lmaganlar. Aksincha bir narsani yesalar Oysha onamizga ham ravo ko'rib turganlar. Mana bir rivoyatda kelgan-ku. Bir kishi Rasulullohni mehmonga chaqirganda bu-chu deganlar Oysha onamizni ko'rsatib. Yo'q deganda unda bormayman deganlar. Hakim ha bo'pti yuring oling xotiningizni ham degan. Rasululloh hech ham Oysha onamizga bir dunyo qizg'anmaganlar yoki yeyishlari Rasulullohga yomon ko'rinmagan. Hech qanaqa Rasulullohning xulqi ham emas bu o'zi. Begonaga ham hatto. Lekin mana shunaqangi qilib dunyoga botib qolishni yaxshi ko'rmaganlar. Hamma narsani qarang, haligi Alloh oyatda aytgandek fa'tul buyuta min abwabiha degandek uylarga eshigidan kelinglar degan. Hamma narsani shu eshigidan borib qilinsa qanaqangi bir olam guliston bo'ladi. Sunnatga muvofiq yashasa, mana shunaqangi keraksiz darajada odam isrof qilib yeb ichmasa, isrof qilib yashamasa, o'shandan hayot tuzaladi. Hozir oilalarda ko'p janjallar nimadan chiqadi? Ayollar ko'plari erlaridan mana shunaqangi jirkishini, boshqasini shikoyat qiladi. 20 mingga doim qo'pollik qiladi deydi, yapomon gapiradi, ayblaydi meni xilqatimni deydi. Ayol ham qarash kerak ekanda o'ziga mana qarang. Qorni shu dunyodan g'amish qorni bo'lib qolmasligi kerak. Ha o'ziga qarash kerak. Ha zuhd tushunish kerak. Erkak ham shunga albatta o'zi shunga yarasha yashayotgan bo'lsa endi. O'zi yeb ichib qorinni qo'yib olib keyin zuhddan gapirishi uyat unga ham albatta. Lekin o'sha erkak ham shu ishni qilayotgan bo'lsa, xotiniga ham shunaqa taklif qilsa, shu bilan tuzaladi hayot. Keyingisi Ummul Mu'minin Oysha radhiyallohu anhoga vasiyatlari. Yana shu. Ibn al-Arabiy rivoyat qiladilar Oysha radhiyallohu anhodan. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilarida yig'lab o'tirgandim. Nega yig'layapsan dedilar. Agar menga yo'liqishni istasang, dunyodan musofirning ozuqasi kabi senga kifoya bo'lsin. Boylarga aralashma dedilar. Demak, katta ehtimol bilan bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etayotgan vaqtda bo'lyapti-da, Oysha onamiz shunga yig'lab o'tiribdilar. Oysha onamiz Rasululloh vafot etayotganlaridan yig'layaptilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nega yig'laysan? Ya'ni o'lsang yetasan menga. Faqat ana shuning sharti bor ekan. Menga yetishni istasang, dunyodan nasibing musofirning ozuqasi kabi bo'lsin, boylarga aralashma. Mana Rasulullohga hamroh bo'lishni orzu qilganlarga shart. Dunyodan nasibasi musofir ozuqasidek bo'lishligi. Odamlar bugun juda ham yomon bir narsalar bilan fitnalanadi. Masalan, kimlar aytadi, men tushimda Rasulullohni ko'rdim deydi. Ayollarda menga sovchi bo'lyapti ekanlar deydi. Kimdir aytadi, tushimda Rasulullohni ko'rdim, sen meni qizimsan debdilar deydi. Biz bu narsalarni ko'p odamlarga ogohlantiryapmiz, chunki bu narsa men tush ta'bir qilib ko'p ko'ryapman bu narsani juda ham. Odamlar fitnalanyapti mana shunaqa narsalar bilan. Tushida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lishi uchun bu gapni gapirgan kishi buni ko'p sharti bor, biz doim aytib kelyapmiz. Bir shaxsni ko'rdim, nurli odamni ko'rdim, yuzlarini ko'rdim, tabassumini ko'rdim, unisini ko'rdim, bunisini. Bu bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lib qolmaydilar. Ehtimol shayton kirib ham fitnalanayotgan bo'lishi mumkin seni. Aytmoqchimanki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yetishlikni badali bor. Mana qarang, Oysha onamiz ikki mahal ovqat yemaganlar kuniga. Va yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rgan ayol bo'lmasam Oysha onamiz. Ha, al-mar'u ma man ahabba. Haligi hadis bor-ku. Kishi kimni yaxshi ko'rsa, o'sha bilan birga bo'ladi. A bo'ldi, shu qoidaga binoan shunday birga bo'lib ketavermaydilarmi Oysha onamiz Rasululloh bilan? O'zi Rasulullohdan keyin boshqaga turmushga ham chiqmaganlar. Ma'lum o'zi dunyo oxiratdagi ayollari Rasulullohni. Ammo shuni ham badali bor ekan. Badali bu dunyoni taloq qilib yuborish. Agar menga yetishni istasang, deyaptilar, dunyodan oziqing musofirning oziqasi kabi bo'lsin. Shunda yashayaptimi bugun o'sha yuqorida tushimda keldilar, menga sovchi bo'ldilar, meni qizimsan deb boshimdan siladilar deyotganlar.
Bunu biz takrirlab etmeyemiz. Odam fitnelenmesi gerekiyordu bunu narsadan. O boylarga aralaşmadı yaptılar. Ha bugün ayollar ki kulge pul tutkusayız. Fakat savursa onu kim gidecek ilette puttaya. Ha ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitti oladım o. Yani çünkü ben bana ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ki Ayşe anamız kaçan Umar radıyallahu anh'u aile yönetseler onun sarakı var uğradılar ki ümmen üstüne oturma geldiler. Ve Umar da aile gigi it kızmamını diyenler. Boylarga aralaşma diyenler de Rasulullah çünkü. Yine Beyhaki rivayette kiladı. وَلَا تَسْتَخْلِقِي ثَوْبًا حَتَّى تُرَقِّي Bana gari. Birer kimini yırtık seneme ta ki onu tikme gününce. Yani bu demedik yani. Birer kimini iskirip koptu, yırtılıp koptu deyip taşlayıp yuvarma. Ta ki onu yamak sorup tikip kime gününce. Yani kim oluşum kireyim, ama kimim çırp gitipti. Mana o kiyimim yırtılıp gitipti deyip taşla varma. Yani kiyim olaman deyip. Ta onu yırtılgen joyini tikip yamoq qilib kiymaguningcha. Bu degani ana shu yani yamoq solishga ham yaramay qoladi-ku. Idirab ketadi kiyim. Ana endi tashlab yuborib yangi kiyim olay desang bo'ladi. Endi hozircha aytdim-ku shunaqa bir kanallar chiqibdi. Hamma u yerga bir ishlatib narsasini keyin kanalga qo'yar ekan, kim kerak bo'lsa olib ketsin deb. O'shalar nima qilyapti buni berib yuborganda? Aksar yangisini olgan bo'ladi, shuning uchun berib yuborayotgan bo'ladi. Ayollar masalan bir marta kiyadi eriga kiyimni. Eri o'y deydi, dunyo malikasi bo'lib ketibsan deydi, ayol xursand. Keyin endi ayolga ana shunaqada paytda bitta kasallik tiyadi ayolga. Ha, demak erim men dunyo malikasi bo'lsam deyish uchun bo'ldi, har kun yangi kiyim kiyish kerak ekan deydi. Yana bozorga borib tasini sotib olib keladi. Uni ham kiyadi, birdan birovga berib yuboradi uni. Yoki tashlab yuboradi, yana yangisini oladi. Ana shunaqa qilib yuraveradi. Mana shu aytdim deyapti-da, bitta kiyimni odam yirtilib uni tikib bo'lmaydigan ham, yama bo'lmaydigan ham bo'lmaguncha yangisini olmasligi kerak. Endi ana shunaqa qilib kimdir ayollar o'ziga uzr aytsa-da, men eri uchun qilyapman buni deb. O'sha eringni ko'rchi, shu bilan ham baribir sendan oxiri to'liq rozi bo'ladimi? Ana shuncha ishni qilasan, shuncha dunyoga botib, qo'lingga pul tushgandan kiyim kechak olib, latta putta olib, zibuzinat olib shunaqa qilasan. O'sha er baribir sendan rozi bo'lami keyin ko'rchi? Yo'q. Nima qilasan unda o'zingni oxiratingni barbod qilib? Agar Alloh insof bergan erkak bo'lsa, sendan bu so'zdan rozi bo'ladi. Sen unga itoat qilsang, qo'lingdan kelgancha o'zingga tozaligingga qarasang, shu so'zdan sendan rozi bo'ladi. Agar Xudo urgan er bo'lsa, Alloh asrasin. Shuncha narsaga qaramay, baribir boshqa bittaga ilakishib yuraveradi. Baribir sendan bu ishing uchun rozi bo'lmaydi. Ana shuning uchun qancha oilalarda ko'ramiz, sandiq-sandiq sarpo bilan qiz jo'natishadi, 3 kundan keyin qiz qaytib kelib o'tiradi, qarasangiz. Haq yetta yerini oldi deb qo'yadi. Sandiq, sandiq sarpo. 3 kundan keyin qiz qaytib kelib o'tiribdi uyga. Hali haligi kiyimlarni kiyishga ulgurmagan, qolib ketdi hammasi. Nima qiladi endi uni? Odam bu dunyoga botish bilan muhabbat qozonilmaydi, shuni biling. Xato. Kim shunaqa o'ylayotgan bo'lsa katta xato qiladi. Agar sen Allohning muhabbatini qozonsang, qaragin. Alloh seni o'sha senga nisbatan eringning muhabbatini qozontirib qo'ymaydimi senga? Haligi Jibril hadisda aytilgandek, Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, Jabroilga aytadi, yaxshi ko'r deydi, farishtalar yaxshi ko'radi, yer yuzida unga qabul qo'yiladi deyilgan. Sen ham xotin ana shunaqangi bir Allohning huzurida maqbul ayol bo'lsang, Alloh yaxshi ko'rsa, Jabroil yaxshi ko'rsa seni, malaikalar yaxshi ko'rsa, yer yuzida o'sha ering mu'min bo'lsa, agar o'shani qalbida senga nisbatan qabul qo'yilmaydimi? Albatta qo'yiladi. Agar qo'yilmayotgan bo'lsa, ya'ni sen ering tomonidan maqbul bo'lmasang, ikkita ehtimol bor bu yerda. Birinchisi, yo ering o'zi odam emas. Bunaqa paytda bilginki, bunaqa odam muhabbati senga kerak emas. Alloh senga yaxshisini beradi. Yoki ikkinchi ehtimol sen odam emassan. Alloh huzurida maqbul emassan, samoda ham maqbul emassan, yerda ham shuning uchun eringni hatto o'sha musulmon eringni qalbida ham maqbul emassan. Shuncha ehtimol yo'q. Buni latta putta bilan qozonilmaydi bunaqa muhabbat. Ana ayniqsa o'sha kundoshi bor ayollar mana shu narsada o'zini yib bitiradi. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Kundoshi bilan o'sha latta puttada raqobatlashaman deydi, o'zini yib bitiradi. Keyin qiziq joyi ko'rasiz, bir ayol bor, masalan, hech latta puttaga qiziqmaydi, kamtar, sodda, erga itoatlik. Bir kundoshi bor uni, ana shu latta puttaning ichidan chiqmaydi. Eri lekin shu bir sodda ayolni yaxshi ko'radi. Muhabbat bu Allohdan beriladigan rizq.
Bunaqangi dünyaya batıp hasıl kılınmaydı. Yani uru rivayette de kilerdi. فَمَا كَانَتْ عَيْشَةَ تَسْتَجِدُّ سَوْبًا حَتَّى تُرَقِّعَ سَوْبَهَا وَتَنْكُسَهُ Oyşe anamız şu gapten keyin Rasulullah'tan işitkenlerden keyin kanik. Biror yangi kiyim olması keldiler ta ki uşu kiyimlerini yamap kiymagince. Ve onu çaparıp kiymagince. Yani haliki kiyimini bir joy yırtılgenden keyin yamarkenler. Yani yama organdan yama organdan ahir kiyimini çapar olarkenler. Bu tamamını yamaş için de indi. Çünkü odatda kiyimini yırtılgen joy malum ki mesela yelkesi yırtıladı, kolu yırtıladı o hakkı zor. Şimdi çapar olarkenler de yama o paska çüşerdi. Kiyin tipası yırtıladı kiyin. Yürü yamaydılar. Ahir anı şu eğlendirip kiyip kiyimini yama bu yeni diyen halet kekiler ki kiyin yan kiyim olarken. Bana bir gün Ayşe anamız gibi Mağar Özlanhan oğullardan 80 bin ki gene gen. Kiç kırmasından türüp oğullarda bir dirhamını koyma gene gen. Hamasını tarikatı olur gen. Kiyin cariyeler kuşu yeti gene gen. Ha biz gen şu küpürlerden bir kuş bir dirhamı o bir madiz der gen. Ayşe anamız gitken ekeller emingi istetmem sen de şunu yıkılardım diye gene gen. Uzlar gemen şunu diyeyim. Cariyeler, hizmetkarlar ayeti yaptı. Kullardaki kızlar yani. Biz gem abirin gidi bir dirhem gibi bir güç diyip de isletme hapsıyla da abir adım diyildi. Kingisi vasiyetuhu sallallahu aleyhi ve sellem li Abi Cuhayfete radiyallahu anh. Abu Cuhayfe radiyallahu anh'ın vasiyetleri. Tabarani Abu Cuhayfe radiyallahu anh'ından rivayet kıladılar. Men simiz güç bilen sarit yedim. Yani simiz güç diyen lahm güç dedi ki. Sarit, işte güç diyen bir nümle kuş kılın diyen Araplarda okuttu malum ki. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga keldim, kekirdim deydilar. Tabiiy odam yaxshi yegandan keyin kekiradi-ku. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ukfuf anna jushaak Abu Juhayfa. Ey Abu Juhayfa, bu kekirg'ingni bizdan tiy deganlar. Chunki fa inna aktharan nasi shiba'an fid dunya atwaluhum ju'an yawmil qiyamah. Odamlarni dunyoda eng qorni to'qi qiyomat kunida eng uzoq och qoladiganidir dedilar. Shundan keyin Abu Juhayfa dünyadan o'tkinchi qorni to'yadigan bo'lib yemagan ekanlar. Nonushta qilsalar kechki ovqat deymas ekan. Kechki ovqat deysa nonushta qilmas ekan deyapman qarang. Subhanalloh. Ko'rasizmi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'pchilik Rasulullohni masalan xulqlarini sizga misol qiladi. Ha, Rasululloh deydi juda ham xulqli bo'lganlar. Xulqlar Qur'on bo'lgan, yaxshi. Rasululloh lekin mana shunaqangi xulqli odamlarni yomon ko'rganlar Rasululloh o'zlari ham. Olduz oturup alıp bir adamın sözlerine ağzından her kıl bad bu hit gelip kekir olursa bunu çıdaştığım çiğir bu arada çiğirası var mı? Bunlar sana gel. Çıdaştığım çiğirası var mı? Ahir ki aytası da bir adam kekirizi narra kılın. Cüdayım bir azar bir arada söylüyor değil siz mesela. Ağzı tazelip gelin değil siz yok ki. Mesela bazı adamlar şuna kıyım bir farasletlik var. Siz yüzüge kara püf tüp yapır uğradı. Uf la uğradı mesela. O adam için her kıl hit geliyordu. Yok muydu bu adamın? Ama şuna kadar payıttı, yapırası dediğin. Yapırganızdan ki ayıttı ki, bu üçü deyem kupol eken bu adam deydi. Asıl siz bilgeniz, kılığın meydeki adam oturmuş ki deyemin de. Yani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayıttı yaptı. Ey Abu Juhayfa, kekirigin tort bizden de geldi. Oyla deyem ben şuna kadar size gerek. Ayollar, kızlarga şu adabda urgatış gerek. Yani işte turmuşa çıkayetken kızlarga. Okut iyi varıp, iyiliğini aldı, varıp. O tishingni yuvmaydi, og'zingni tozalamay gapiraverma. Yoki uyqudan turib olib, yopishib birdaniga hali tishingni yuvgani yo'q, yuzingni yuvgani yo'q, eringa qarab gapirib, unga og'zingdagi hidingni chiqaraverma. Bu yoqimsiz narsa, shunday ko'ngil qolib ketishi mumkinki, keyin endi uni tuzatib bo'lmaydi. Bitta shunaqa yoqimsiz narsa bo'lsa agar. Keyin qarang, deyapman. Odamlarda dunyoda eng ko'p to'yadigani, oxiratda eng uzoq och qoladigani. Buni yuqorida ham o'tdik. Sahobalar bir-birlariga aytishdi mana shu narsani. Bo'lmasa nima qildilar bu sahobiy qarang, Abu Juhayfa shunaqa qilganlari yo'q. Yaxshigina bir lahm go'sht yeb bordilar. Endi ba'zi odamlarda kekirish kasallik bo'ladi. Ularda uzri bor. Ichi buzilgan odamlar, kasal odamlar bor. Ular endi o'zini ehtiyotini qilib maska taqsin, bir odamlarga kekirig hidi chiqmasligi uchun bir ehtiyotni qilish kerak ular ham. Hamdunda hozirgi zamonda bu narsa oson-ku. Har xil narsalar ichish bor, odamni ichidagi hidni ketkazadigan. Rasulullohga eng yoqimsiz narsa shu og'zidan keladigan hid bo'lgan. Shuning uchun mana asal voqiyasida Rasulullohni hech qachon og'zlaridan yomon hid kelmagan, lekin o'sha Zaynab onamizkidan asal ichmasin deb ayollari, Oysha onamiz boshqa ayollar Rasulullohga og'zidan mag'ofir hidi kelyapti, shira hidi. Deyishganda Rasululloh shunaqa bu narsadan qattiq bezovta xijolat bo'lib,
Vallahi qaytib asar yemayman deb o'rganlar. Chunki birovdan ham, o'zlaridan ham yomon hid kelishini juda ham yomon ko'rganlar. Ana shuning uchun masjidga piyoz yeb kelgan odamni masjiddan tashqariga chiqarib qo'yar degan sahobalar. O, baqiga olib chiqib qo'yardik deyishgan. Masjid Nabiyni oldi baqi qabristoni bor-ku. Piyoz yeb kelgan odam baqiga olib chiqib qo'yardik deyishgan o'shani. Shu darajada yomon ko'rganlar yomon deya. Endi qattiq gapirgan bo'lsalar Rasululloh mana bu narsa yaxshi ta'sir qildi qarang Abu Jahl roziyallohu anhuga. Shundan keyin o'lganlaricha qorin to'yib ovqat yemagan ekanlar. Kech ertalab ovqat yesa kechqurun yemasdi deyapti, kechqurun yesa ertalab yemasdi.